Mana bu video karta deyiladi va u o'yinlarni qotmasligi uchun va ba'zi bir grafik ilovalarni tez ishlash uchun javob beradi. Ammo oldin video kartalar kompyuterlar uchun kerak bo'lmagan va hattoki o'yinlarni ham 3D video kartalarsiz o'ynasangiz bo'lar edi. Bo'lmasan, nega hozirgi kunda bizga 3D video kartalar kerak bo'lib qoldi? O'zi video karta qanday ishlaydi va qanaqasiga bizning o'yinlarimizni ishlashni yaxshilab beradi? Ushbu savollarga ko'pchiligingiz anchadan beri javob kutayotgan edi. Hozir men sizlarga hammasini tushuntirib beraman va undan tashqari videoning oxirida studentlar uchun top 5 ta noutbuklarni sanab chiqqani harakat qilaman. Xullas, salom. Bu Technoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Boss. Demak, videokarta nima? Videokarta bu sizning kompyuteringizda saqlangan birlar va nollar ko'rinishidagi ma'lumotni grafika ko'rinishiga, ya'ni rasm yoki bu tasvir video ko'rinishiga chiqarib beradigan uskuna. Uni sizning kompyuteringizning ichida joylashgan yana bitta kompyuter desak ham bo'ladi. Masalan, markaziy protsessorning ichida 4ta, 8ta va ba'zi bir paytlarda 16ta yadro bor bo'lsa, vazifalarni bajarish uchun video kartaning ichida 1000 talab yadrolar bor. Masalan, hammamiz taniydigan Nvidia GeForce RTX 3050 video kartasida 2560 ta yadro mavjud. Ammo 70-yillarda kompyuterlarning ichida hech qanday video karta degan narsalar bo'lmagan va ana o'sha paytdagi foydalanuvchilardan bizni farqlaydigan narsa, biz agarda Ubu kinoni ochmoqchi bo'lsak, shunchaki kerakli papkani ustiga sichqoncha bilan bosib, keyin kerakli kinoni ustiga sichqoncha bilan yana bir marta bosamiz. Shu bilan ishimiz bitadi. Oldin esa hech qanaqa papka yoki sichqonchalar bo'lmagan. Shunchaki har xil yozuvlar bilan to'la display bor edi va siz ushbu faylni ochishingiz uchun ana shu faylgacha bo'lgan yo'lni qo'lingiz bilan hammasini yozib chiqishingizga to'g'ri kelar edi. Masalan, ls desktop / kinolar / deb yozsam, ana shu kino saqlanadigan joyga men kirgan bo'lar edim. Va oxiri kinoni ochishim uchun ls kinolar / kino / deb yozishimga to'g'ri kelgan bo'lar edi. Tasavvur qiling, oldingizda osh turibdi-da, siz uni qo'lingiz bilan olishni o'rniga qo'l qoshiq, qoshiq, osh, osh, og'iz deb yozishingizga to'g'ri kelar edi. Lekin vaqt o'tib kompyuterlarning ichida grafik protsessorlar, ya'ni GPU paydo bo'ldi va u chiziq, shakl va ranglarni tasvirlab berishni o'z bo'yiniga oldi. Ammo birinchi grafik protsessorlar faqat 2D, ya'ni 2 o'lchamda ishlay olar edi va shu deb masalan, birinchi kompyuterlarda o'yinlar ham 2D ko'rinishda bo'lgan. Vaqt o'tib, o'yinlar 3D uslubida yasalishni boshladi va shu deb odamlar kompyuterlarga qo'shimcha sifatida 3D akseleratorlarni sotib olishni boshlashdi. Bu holat Quake o'yinidan boshlandi. Quake o'yini o'zi dunyoda birinchi 3D o'yinlardan biri hisoblanadi va agarda odamlar uni 2D akseleratorida o'ynaganda qochishlar ro'y berar edi. Ammo protsessorga 3D akseleratorini qo'shishingiz bilan darrov Quake birdaniga tiniqlashib, qochishlar yo'q bo'lib ketar edi. Va shunaqasiga ketavergan, o'yinlarning grafikasi murakkablashib keturgan va videokartalar ham qolishmasligi uchun kuchayib boravergan. Masalan, eng katta ishlab chiqaruvchi Nvidia va uning GeForce videokartalari. Misol uchun, undan tashqari nafaqat o'yinchilar, balki grafik dizaynerlar ham chiroyliroq va haqiqiyroq 3D modellarni yaratish uchun ushbu videokartalarni ishlatishni boshlashdi. Lekin videokarta hamma narsa uchun ham ishlatilmaydi. Shuning uchun ahamiyat bergan bo'lsangiz, videokartasiz kompyuterlar ham mavjud. Masalan, Word, Excel yoki 2D dizayn, dasturlash yoki audio bilan ishlash kabi ishlar uchun shunchaki markaziy protsessorni kuchi ham yetaveradi, chunki ularni tasvirlab berish uncha qiyin emas. Mayli, videokartalarning vazifasini tushunib bo'ldik. Endi videokartalarning qanday ishlash haqida gaplashsak. Juda ham sodda va qo'pol qilib tushuntirganda, yalpoq bo'lgan ekranning ustida yalpoq bo'lmagan jismni ko'rsatib berish uchun video karta ana shu ekranning ustidagi piksellarni rangini shunaqa tezlikda va shunaqa ketma-ketlikda o'zgartirishni boshlaydiki, siz xuddi yalpoq ekranning ustida hajmga ega bo'lgan 3D grafikani ko'rayotgandek bo'lasiz. Masalan, mana bu olmaga ahamiyat bering. Men uni aylantirayotganimda uning ustiga tushayotgan nur va soyalar deb uning har bir nuqtasidagi ranglar sal-pal o'zgarishni boshlaydi.
video karta ham xuddi shunday usulda chizilgan jismning ustidagi har bir nuqtaning rangini shunday usulda o'zgartiradiki, uning ustiga nur va soya tushayotganday bo'ladi va sizga u hajmga ega bo'lganday tuyuladi. Chunki agarda mana masalan jismning ustiga hech qanday nur va soya tushmasa, u sizga yalpoq ko'rinishi mumkin. Siri shunda, judayam yuzaki qilib tushuntiradigan bo'lsam va mana shu nur va soyalarni qo'llaydigan texnologiya pixel shader deb ataladi. Endi tasavvur qiling, agar siz 4K sifatida 60 FPS bilan o'yin o'ynamoqchi bo'lsangiz, video karta sizga 4K sifatida 60 ta kadrni 1 sekundda chiqarib berish uchun 500 000 pikselni 1 sekund ichida rangini o'zgartirib berish kerak bo'ladi. Agarda 120 FPS da o'ynamoqchi bo'lsangiz, bo'lmasam video karta 1 sekund ichida taxminan 1 000 000 pikselni hisob-kitob qilib chiqish kerak bo'ladi. Bu qancha ishi? Farizni oyligini hisoblashim uchun bir oyim ketadi ko'p, buning uchun u oyligini olmaydi. Hazil oladi. Xullas, bu uchun juda ham ko'p kuch kerak bo'ladi. Men video karta haqida gapiraman, Farizni oyligi haqida emas. Va shuning uchun markaziy protsessorga nisbatan video kartaning ichida bir necha mingtalab ko'proq yadrolar mavjud. Va shuncha ish qilingandan keyin ana shu ma'lumotlarni tez-tez u yoqqa bu yoqqa o'tkazish uchun ichida yaxshi xotira ham o'rnatilgan bo'lishi kerak. Chaqqon xotira. Masalan, RTX 3050 ning ichida GDDR6 o'rnatilgan. U 1 sekund ichida 1 terabayt ma'lumotni yoqib-yoqib tashlab bera oladi. Video kartaning boshqa qobiliyatlari va vazifalari haqida gapirishni boshlasak, silliqlashga yetib kelamiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, kuchi pastroq yoki o'rtacha bo'lgan kompyuterlarda 3D jismlarning chetlari zinacha bo'lib qolishi mumkin. Ana shu zinachani silliqlash uchun GeForce RTX kartalarining ichida DLSS, Deep Learning Super Sampling, ya'ni neyron tarmoqlari yordamida super soddalashtirish texnologiyasi mavjud. Ushbu funksiyani GeForce kartalarda yoqib qo'ysangiz, DLSS texnologiyasi bilan ishlay oladigan o'yinlarda nafaqat jismlar silliqlashadi, balki FPS ham oshishi mumkin. Qanday qilib ishlaydi desangiz, ana shu DLSS texnologiyasi bilan ishlay oladigan o'yin ishlab chiqaruvchilari o'yinning bazasiga oldindan 16K sifatida rasmlarni yuklab qo'yishadi. Keyin esa RTX kartalari ana shu 16K sifatdagi rasmlarni ma'lumotini ishlatib, sizning ko'z oldingizdagi kadrlarni yaxshilatadi. Ya'ni kompyuteringizni qiynab qo'ymaslik uchun va darrov 16K sifatdagi kadrlarni ko'z oldingizda chiqarib o'tirmaslik uchun u shunchaki u yerda joylashgan ma'lumotni shpargalka sifatida ko'chirib oladi va ko'z oldingizdagi kadrlarni o'shanga o'xshatib bergani harakat qiladi. Ushbu texnologiyani 200 dan ortiq o'yinlar va ilovalar ishlata oladi. Masalan, Call of Duty ning har xil seriyalari yoki masalan montaj va Photoshop uchun kerak bo'lgan har xil dasturlar. Endi agarda video karta ichida o'yinlarni haqiqiyroq qilib ko'rsatib beradigan qobiliyat haqida gaplashsak, GeForce ning aynan RTX seriyasida ray tracing degan texnologiya paydo bo'lgan, ya'ni nurlarning trassirovkasi. U nima qiladi? Masalan, oldin RTX chiqishidan avval o'yinlarning ichidagi jismlarning nurlari va soyalari alohida chizilar edi va masalan, bir jism ikkinchi jismga chiroq nazarida qanday ta'sir etishi inobatga umuman olinmas edi. Osonroq qilib tushuntirsam, mana masalan, mikrofonga bu yerdan chiroq tushyapti, mana bu yerda esa soyasi bor. Qo'limga ham mana bu yerdan chiroq tushyapti, mana bu yerda esa soyasi bor. Ammo mikrofondan qo'limga tushayotgan soya umuman inobatga olinmas edi va shu deb o'yinlar o'yindek ko'rinar edi. Haqiqiy ko'rinmas edi. Ray tracing esa nihoyat o'yinning ichidagi jismlarga tabiiy fizika qonunlari bo'yicha chiroqni tushib berishini ta'minlab bergan. Bu qanday ishlaydi? O'yinning ichidagi har bir jismning nurlari va soyalarini alohida chizib o'tirmasdan o'yinchining tarafiga sahnaga bitta nur yuboriladi va ana o'sha nur nimani ustiga tushishiga qarab boshqa narsalarga ham tushish qanday tushishi va qanday holatda tushishi aniqlanadi va hal qilinadi. Bu texnologiya deb o'yinlardagi suv va tutunlar ham haqiqiyroq ko'rinishni boshladi va hattoki dizaynerlar ham suv va tutunlarni zo'rroq o'xshatishni boshlashdi. Yana bitta video kartaning funksiyasi haqida aytib berishim esimdan chiqibdi. Nomi Reflex. Bu Reflex degan funksiya nima qilib beradi? GeForce video kartalarda siz Reflex funksiyasini yoqib qo'ysangiz, siz masalan onlayn o'yinlarni o'ynayotganingizda, masalan Call of Duty
Duty'ni o'ynayotganingizda, agarda miltiqdan otmoqchi bo'lsangiz, sichqonchani tugmasini bosasiz, to'g'rimi? Ana shu milli nanosekundlar qancha kam bo'lsa, shuncha yaxshi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, ba'zi bir paytlarda shunday dushmanga qarab turib otgan bo'lsangiz ham unga o'q tegmaydi. Bu o'sha low latency yo'qligiga, ya'ni refleks funksiyasi yo'q bo'lgani uchun. Agarda bu funksiyani yoqib qo'ysangiz, dushmanni poylashingiz ham va uni o'ldirishingiz ham osonlashadi va albatta g'alabaga qozonishingiz ham osonlashadi. Bu funksiyani 20 tadan ortiq o'yinlarda yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, o'sha Call of Duty Warzone, Apex Legends, Warface, Rust va hokazo. Endi o'qish paytida hamma shu narsa kerak bo'ladimi deb so'raysiz. Agarda siz o'qish paytida Word, Excel ishlatib o'tirib, o'qishdan keyin esa o'yin o'ynab yoki Photoshop va montajda bu narsani yasab o'tiradigan bo'lsangiz, albatta ha, kerak bo'ladi. Va mana sizga mandan arzon bo'lmasa ham top 5 ta studentlar uchun 30-seriyalik Nvidia GeForce RTX video kartalariga ega bo'lgan noutbuklar. Demak, birinchisi 16 dyumlik HP Victus, ikkinchisi 16 dyumlik HP Omen, uchinchisi Lenovo IdeaPad Gaming 3, to'rtinchisi Acer Nitro 5 va 5-inchisi Lenovo Legion 7. Har birining xususiyatlarini sanab o'tirmadim, chunki videoning tagida har biriga har xil do'konlardan havolalarni qoldirib ketdim. Kirib bemalol har birining xususiyatlarini ko'rib chiqsangiz bo'ladi o'zingiz. Faris kamrochiqda bu safar. O'zi mavzu sal qiyinroq bo'lgani uchun Faris ham mani jiddiylik bilan butun video eshitib o'tirdi mana. Tushunarli bo'ldimi? Agar tushunarli bo'lmagan bo'lsa, videoni yana bir marta ko'rib ko'rgani harakat qiling. Agarda tushunarli bo'lgan bo'lsa, ammo savolingiz paydo bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozinglar. Javob bergani harakat qilamiz albatta. Siz esa Technoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar, qo'llab-quvvatlanglar bizani, donat qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage jam kam bo'lsa kerak.